O'tayotgan har bir kuningiz avvalgisidan da yaxshiroq bo'lishini tilaymiz, muhtaram muxlislar. Assalomu alaykum. Efirda biz ko'rsatuv bilan yana xonadoningiz mehmonimiz. Assalomu alaykum deymiz dunyo bo'ylab telekanalga hamrohlik qilayotgan barcha qadrli teletomoshabinlarimizga. Efirda biz ko'rsatuv qachon boshlanar ekan deya kutib turgan muxlislarimizga alohida rahmat aytamiz va dasturimizdan bugun ham qiziqarli mavzulardagi sahifa hamda lavhalar o'rin olganligini ma'lum qilmoqchimiz. Ko'rsatuvimiz so'ngiga qadar bizni kuzatishda davom eting. Biz esa boshladik. Xorazm Ma'mun akademiyasi. Ushbu ta'lim dargohining nomini eshitganingizda yo'q, sergaklanasiz qaysidir ma'noda. Bilasizmi, ushbu dargohdan juda ko'plab bilimli, zakovatli insonlar yetishib chiqqan, mana shu jihatlar bilan alohida ahamiyat kasb etadi dargoh. Albatta, yana bir e'tiborli jihati shundaki, Fayziddin ushbu ta'lim dargohiga nafaqat yurtimizdan, balki ko'plab chet mamlakatlardan yoshlar qiziqish bildirib, o'qish uchun kelishmoqda. Juda ham to'g'ri, bu esa mamlakatimizning yutug'i. Bundan albatta xursand bo'lamiz. Demak, Xorazm Ma'mun akademiyasi. Umuman Xorazm haqida gap borganda biz albatta hamkasbimiz Nargiza Bo'ronovaga yuzlanamiz. Albatta. Demak, atroflicha ma'lumotlarni ulardan tinglaymiz. Xorazm vohasi jahon sivilizatsiyasining qadimiy markazlaridan biri hisoblanadi. Xorazm Ma'mun akademiyasi sharqning mashhur olimlari to'plangan ilmiy markazlardan biri bo'lgan. Bu yerda ilm bilan shug'ullangan olimlar, aniq va tabiiy fanlar, shuningdek tarix, til va adabiyot, falsafa, mantiq bo'yicha yirik asarlarni yaratishgan. Ma'mun akademiyasida 100 ga yaqin olimlar faoliyat yuritishgan. Ekspozitsiyani ochish g'oyasi muhtaram prezidentimizdan chiqqan. 2020 yilda 12-13 mart kunlari Xorazm viloyatida tashrifidan keyin mana shu joyda olimlarning muzeyini ochish haqida aytib o'tgan edilar. Bu joyni tematik ekspozitsion rejasi O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi, O'zbekiston Badiiy Akademiyasining akademigi Akbar Hakimov hamda Ma'mun Akademiyasi san'atshunoslik fanlari falsafa doktori Masharif Abdullayev tomonidan tayyorlandi. Endi bu insonlarni allomalarimiz butun dunyo biladi. Al-Xorazmiy, Beruniy, Ibn Sino, Munis, Ogahiylarni to'g'risida hamma butun dunyo biladi. Al-Xorazmiy to'g'risida bir nima bor? Birgina nol sonni yaratish bilan fanga katta o'zgarish qilgan. Al-Xorazmiy bo'lmasa netarding dunyo, sonlardan adashib ketarding dunyo dedi. Ibn Sino to'g'risida hozir ham Ibn Sinoni qilgan ishlarini hozirgi tibbiyot xodimlari ham qo'llab turibdilar. Jarrohlikda dedi, Ibn Sinoni miyani operatsiya qilish to'g'risida aytganlarini hozir ham o'zgarishsiz bajarib turibdi tibbiyot xodimlarimiz. Birinchi bo'lib 16 xil dori vositasini tibbiyotga kiritgan insonlardan biri bo'ladi Ibn Sino. Buni asli Ibn Sino bo'lib tanilishida notiliyning xizmatlari katta bo'lgan. Ibn Sinoning ustozi notiliy bo'lgan asli. Notiliy Ibn Sinoning uy yoniga ko'chib borib dedi, yashab boshlaganlarda uni otasi notiliyga shogirdlikka bergan. Va ana shu tibbiyot to'g'risidagi bilimlarni oshishiga sababchi bo'lgan. Bu insonlar fanni bir sohasi bo'yicha shug'ullanmaganlar, barcha sohalar bo'yicha shug'ullanganlar. Bularni shug'ullangan sohalarni sanab ko'rishdan dedi, shug'ullanmagan sohalarni sanab ko'rish osonroq. Beruniy bo'lsa, yerni doira shaklida ekanligini aniqlab, 5 metrlik globusni yaratgan. Kolumbdan 500 yil oldin okeanni narigi tomonda quruqlik borligini aytib bergan. Keyin bu insonning so'zlari ilmiy asoslab berilgan. Endi kelgan mehmonlar, sayyohlar ko'pincha mana shu haykallarimiz bilan qiziqadilar. Bu haykallar oddiy mulyajli haykallar emas, mumdan ishlangan. Hatto bularni ushlab ko'rish ham qiziqadilar. Agar yaxshilab qarasangiz, mana haykallarimizni qo'lidagi tomirlarigacha ko'rinib turibdi. Yaxshilab qarasangiz, mana bu insonlarni yosh vaqtlar tasvirlangan. Ko'pgina kelayotgan sayyohlar, xorijiy sayyohlar so'raydi, bularni qaysi davr ko'rsatilgan bu mulyaj haykallarda deganda biz ular to'g'risida ma'lumot beramiz. Ya'ni bular
Mamun Akademiyasida faoliyat yurtgan davrlar ko'rsatilgan, yosh vaqtlari ko'rsatilgan. Biz manbalarda ko'ramiz albatta bularni qarigan vaqtlari, keksaygan vaqtlari ko'rsatilgan. Lekin bizlar ekspozitsiyada bularni yosh vaqtlari ko'rsatilgan bo'lib, ular to'g'risida ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. 1995-yilda Janubiy Xorazm bilan Shimoliy Xorazm birlashtiriladi va Xorazm shoh Mamun boshqa davlatlardan kuchliroq davlatni yaratish maqsadida bu joyda akademiya tashkil qilinishini aytib, yaqin qarindoshi Ibn Iroqdan maslahat so'raydi. Ibn Iroq shogirdi Beruniyni tavsiya qiladi o'sha vaqtda. Lekin o'sha davrda Beruniy shahardan tashqarida Iroqda bo'ladi, sal vaqt o'tmay qaytib keladi va 1004-yilda shu joyda ko'xna urganishda Xorazm Mamun Akademiyasi tashkil qilinadi. Bu joy Dorul Hikmat val Ma'ruf deb nomlanadi. Saroy yaqinida katta kutubxona tashkil qilinadi. Mamun Akademiyasini ilmiy rahbari qilib Beruniy tayinlanadi. Va barcha joylardan olimlarni yig'ib o'sha joyda akademiyada faoliyat yuritadi bu ikki insonlar. Mamun Akademiyasi 1004-dan 1017-yilgacha faoliyat yuritgan. Lekin qisqa davr faoliyat yuritgan bo'lsa-da, tarixda juda yorqin iz qoldirgan akademiyalardan biri hisoblanadi. Abu Rayhon Beruniy 44 yoshigacha akademiyada faoliyat yuritgan. U Globusni 22 yoshida yaratgan. Xorazm Mamun Akademiyasining qayta tashkil etilishi ilm ahli uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. O'zbekistonning ilmiy salohiyatini yuksaltirish, Xorazmning tarixi, madaniyati, boy madaniy merosini chuqur o'rganish va butun dunyoga tatbiq etishda akademiya xodimlarining ham munosib hissasi bor. Bugungi kunda Xorazm Mamun Akademiyasida davlatchilik tarixi, olimlarimizning jahon fani va madaniyati rivojiga qo'shgan hissasi, Xorazm me'moriy yodgorliklarini biologik, fizik va boshqa salbiy ta'sirlardan himoya qilish va yana bir qator yo'nalishlar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Akademiya laboratoriyalarida fundamental amaliy loyihalarni amalga oshirish orqali yangi innovatsion ishlanmalarni yaratish va tatbiq qilishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ayni paytda Xorazm Mamun Akademiyasida amalga oshirilayotgan ishlar, umuman olganda uzoq yillik izlanishlar, o'tkazilgan tahlillar natijasi vohaning ko'p ming yillik tarixi, madaniyatini yanada boyitishga xizmat qilmoqda. Hunarli elda xor bo'lmas deyishadi. Albatta, mamlakatimiz qadimdan hunarmandlar diyori bo'lganini barchamiz yaxshi bilamiz, to'g'rimi? Albatta, achkiraki ustoz shogird an'analari bilan mana shu hunar, mana shu kasb asrlardan asrlarga o'tib bizgacha yetib kelgan va bugungi kunda rivojlanib boryapti desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Juda ham to'g'ri va quvonarli jihati shundan iboratki, ushbu milliy hunarmandchiligimiz namunalari dunyo miqyosida o'z qadrini, o'z o'rnini topmoqda. Va shuning bilan birga o'z narxini ham topmoqda, qadrli do'stlar. Demak, hozirgi lavhamizni tomosha qilish orqali hunarmandchilik kasbi qanchalik mashaqqatli ekanligiga yana bir karra amin bo'lasiz. Marhamat. Zardo'zlik ushbu so'zni eshitishimiz bilanoq barchamizning ko'z oldimizda turli xil naqshlar bilan bezatilgan choponlar keladi. Bugun ushbu soha ham boshqa san'at turlari singari o'z faoliyatini kengaytirib, yangiliklar bilan boyib bormoqda. O'zbek milliy amaliy san'atini zardo'zlik hunarisiz tasavvur etib bo'lmaydi. U O'rta Osiyoda uzoq yillardan beri rivojlanib kelayotgani arxeologik topilmalar va yozma manbalardan ma'lum. Zardo'zlikning vatani deyarli barcha sharq mamlakatlari hisoblanib, hali hanuz butun dunyoda ushbu ijod namunalari katta qiziqish bilan qadrlanib kelinmoqda. Yurtimizda ham zardo'zlik 2000 yillik tarixga ega bo'lib, bu hunar bilan qadimda ko'proq ota-bobolarimiz shug'ullanishgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 19-asr oxiri 20 asr boshlarida yashab ijod qilgan mutafakkir shoir Fitratning ham asosiy kasbi zardo'zlik bo'lgan. Keyinchalik esa murakkab bo'lgan mazkur hunarmandchilik turini ayollar ham o'rgana boshladilar. Sahifamiz qahramoni Gulnora Azimova ham 20 yildan buyon mazkur hunar bilan shug'ullanib keladi. Zardo'zlik san'ati zar bilan
tikmoq ma'nosini anglatadi. Odamlar zardo'zlikni qadimda ishlatilgan, hozirgi kunda unchalik ahamiyatga ega emas deb tushunadigan insonlarimiz bor. Lekin zardo'zlik san'atida hozir xususan yangi ishlar qilinmoqda. Masalan, zardo'zlikni rang tasvir bilan bog'langan holda kompozitsiyalar qilinmoqda. Uy interyerlarini bezatishda o'sha arqon yo'nalishida ishlab chiqarilgan yangi kompozitsiyalar ustida ishlanmoqda. Bu bizani yangiliklarimizdan. Zardo'zlik san'ati bilan liboslarda keng foydalanilyapti. Dasturxonlarda o'sha insonlarning ehtiyoji uchun moslangan holda dekorativ panolar yaratilyapti. Shu jumladan o'sha masalan zardo'zlikni bilgan odamda o'sha har xil tikish-bichish ishlariga qobiliyati rivojlanadi. Keyin ishlab chiqarishda o'zini boshqa odamlarnikidan ko'ra murakkabroq, go'zalroq ishlar qilish ehtimoli kuchli. Hozir biz o'sha har xil usullari haqida yana rivojlantirishga harakat qilib, o'zimiz ijodiy ishlar bilan shug'ullanamiz. Shogirdlarim bilan birgalikda mana amaliy va tasviriy san'at binnaliylarida, xalqaro tasviriy san'at va amaliy san'at binnaliylarida yuqori o'rinlarni egallab kelyapmiz. Bugun barcha sohalar singari zardo'zlik ham o'zining yangi uslubiy ko'rinishlari bilan zamonaviylashib, o'z qamrovini yanada kengaytirib, takomillashib bormoqda. Zamonaviy liboslar, kelinlar ust kiyimlari, turli xil uy buyumlariga milliy urf-odatlarni o'zida mujassam etgan naqshlar orqali bezak berilayotgani fikrimizning yaqqol dalilidir. Ijodiy ishlarimizning har bittasini o'zining mazmuni bo'ladi. Masalan, kaligrafiya san'ati bilan qo'shilgan holatda insonlarning qalbiga yorug'lik keltiradigan so'zlardan foydalanib qivomiz. Masalan, hozirgi foydalanayotgan o'sha kompozitsiyalarimizni kichkinalashtirishga alohida e'tibor beryapmiz. Sababi mana biz miniatyura san'atimizda kichikligi bilan chet el mehmonlarini o'ziga juda jalb qiladi. O'shaning uchun biz har bir qilayotgan ishimizni kichkina va o'ta mazmundor bo'lishiga ahamiyat beramiz. Masalan, lola guli elementlarimiz sizga yaxshilik tilayman mazmunida qo'llaniladi. Zardo'zlik san'atida biz o'sha qadimgi urf-odatlarimizdan chetlashmagan holda, o'sha har bitta elementlarni o'rgangan holda kompozitsiyalar tuzamiz. Bunda o'sha hunarmandlarimizni, rassomlarimizni ijodini o'rgangan holda o'shalarni qonuniyatlardan kelib chiqib, eskizlar chiziladi. Eng birinchi chizilgan eskizimizni keyin hozir yangi texnologiyalar kirib kelgan lazer apparatida uni programmalashtirib kesib olamiz. Bu bizga hozir juda ham qulaylik yaratyapti. Masalan, qadimgi zamonda tuya bo'yin qaychidan foydalanilgan va unda masalan bitta kompozitsiyani kesishimiz uchun oylab vaqtimiz ketgan. Hozirgi kunda shunaqa bizga sharoitlarimiz bor. Bir oylik kesadigan narsani bir kunda kesish mumkin. Har bir hunarning o'ziga yarasha sir-sinoati, qiyinchiliklari bor. Zardo'zlik san'atining ham o'ziga xos qonun qoidalari mavjud. Misol uchun, 1 sm joyiga 26 marotaba igna qadalishi shart. Agar ko'p yoki kam tikib yuborilsa, iplar ustma-ust tushib qo'pol ko'rinishi. Bu esa ijodiy ish o'z jozibasini yo'qotishiga va kompozitsiya o'ylaganingizdek chiqmasligiga sabab bo'lishi mumkin deydi sahifamiz qahramoni. Gulnora opa bugun ustoz-shogird an'analari asosida o'z kasbining sir-asrorlarini shogird larga sabr qanoat bilan o'rgatib kelmoqda. Zardo'zlikka 4 oydan beri ikkovimiz zardo'zlikka qiziqib kirganman. Zardo'zlik ham murakkab va ham qiziqarli kasb. Zardo'zlikda o'zini har xil yo'nalishlari bor. Zamindo'zi, guldo'zi, vag'irdo'zi. Biz shu uslubda tikamiz. Qadimgi zardo'zlikni hozirgi kunda zamonaviylashtirib, interyer dizayn uslubida qo'llaymiz. Zardo'zlik san'atida 30 dan ortiq tikish turlari mavjud bo'lib, guldoza, zamindoza uslubiy nusxalari bizgacha saqlanib qolgan eng qadimgilari hisoblanadi. Shu kabi hunarmandchilik turlarini kelgusi avlodga yetkazishda Gulnor Azimova kabi insonlarning hissasi katta albatta. O'zbek milliy urf-odatlari, an'analarini o'zining bezaklari va naqshlarida aks ettirgan mazkur san'at turi umid qilamizki, kelajakda yanada rivojlanib, yangiliklar bilan boyib boradi. Dasturimizda sayr sahifasi qadrli do'stlar. Azizlar, bu gal biz Fransiyaning Shenonso qasriga sayohat uyushtiramiz. Bilasizmi Fayziddin, ushbu qasrni ayollar qasri ham deyishar ekan. Ha.
Shenonso Fransiya Renessansining haqiqiy timsoli sanaladi. Qasrdagi bog'ni esa juda ko'p va xo'p gapirishimiz mumkin. Bu alohida mavzu. Bilasizmi, men Fransiyada bo'lganimda, ana shu bog'ni aylanib yurganimda bir fransuz qiz kelib menga qandaydir bir savol berdi-da va men savolni tushunganday bo'ldim-ku, lekin javob qaytarishga ochig'i o'ylanib turgan paytimda qiziq bir voqea bo'ldi. Xo'sh-xo'sh, uyg'onib ketdim. Fayzi, shunda ko'rgan ekanman. O'ngingizda borish ham nasib qilsin deymiz Fayzidan. Albatta boramiz. Hozir esa onlayn sayohat qilib turaylik. Albatta. Marhamat aytinglar. Fransiyadagi UNESCO'ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan Luara vodiysi ko'hna obidalari bilan mashhur. Ular orasida 700 yillik tarixga ega Shenonso qasri alohida ajralib turadi. Sher daryosi allalayotgan ajoyib ko'rinishdagi bu saroy ayniqsa ayollarni o'ziga ko'proq jalb etadi. Xalq orasida ham u ayollar qasri nomi bilan tanilgan. Fransiyaning Indr va Luara departamentiga qarashli shu nomdagi qishloqda joylashgan mazkur inshootning ark shaklidagi fundamenti daryo ustida qad rostlagani uchun uzoqdan u xuddi suv ustida qalqib turgandek ko'rinadi. Guvohi bo'lyapsiz, uning devorlari oppoq, trapetsiya va konusumon tomlari esa to'q kulrangda. Shenonsoni kezib, xayolan o'tmishga sayohat qilasiz. Qirollar va qirolichalar davridagi voqealarni tahayyulingizda jonlantirasiz. Zero bu yerda 20-asrgacha oliy nasab shaxslar, chunonchi qirol Ludoviklar sulolasi vakillari yashagan. Darhaqiqat binoga 1243-yilda asos solingan va u kiborlardan bo'lgan Demarklar oilasiga qarashli edi. Hududda yana ferma, tegirmon, xizmatkorlar turar joylari joylashgan bo'lib, saroy 16-asrda Tomas Bayye qo'liga o'tadi va aynan u bugungi ko'rinishdagi qarorgoh Shenonsoni qurdirtiradi. Qasr atrofini go'zal bog' bilan zinatlash g'oyasi Diana de Putie xonimga tegishli edi. U Yevropaning turli hududlaridan anvoy gullar, butalar va daraxt navlarini keltirishni buyurgan. Ular ekib o'stirilgach, inshoot atrofida betakror bog' paydo bo'ldi. O'z davrida Fransiya qirolichasi Yekaterina Medici ham bu yashil hududni yanada kengaytirdi. Floristlar va landshaft dizaynerlari parkni takomillashtirib, landshaftga shohona zeb berdilar. Favoralar, haykallar, installyatsiyalar o'rnatildi. Bu esa qasr joylashgan maskanga butunlay o'zgacha ko'rinish bag'ishladi.
bayramona kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Azizlar, ko'rsatuvimizni tomosha qiling deymiz, sababi siz uchun har doimgidek eng sara va eng qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Garchi dasturimiz oxirlab qolgan bo'lsa-da, qiziqarli mavzulardagi sahifa hamda lavhalarni taqdim etishda biz davom etamiz. Demak, bizdan uzoqlashmang. Hozir taqdim etiladigan lavha ham sizni aslo befarq qoldirmaydi. Tomosha qiling. Atrofimizdagi olamni asrab avaylash, uning tabiiy resurslaridan oqilona foydalanish bugun butun insoniyatning oldida turgan muhim vazifalardan biridir. Bunda yosh o'sib kelayotgan o'g'il-qizlarda ekologik madaniyatni shakllantirish muhim hisoblanadi. Xususan, umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilarning ekologik savodxonligini oshirish maqsadida dars jarayonlarida alohida e'tibor qaratilib kelinmoqda. Biz bo'lgan poytaxtimizning Chilonzor tumanida joylashgan 162 maktabning boshlang'ich sinf o'quvchilari orasida yashil Toshkent shiorosida muntazam ochiq darslar o'tkazish an'anaga aylangan ekan. Unda bolajonlarga atrof muhitga zarar yetkazmaslik, suvni ifloslantirmaslik, chiqindilarni turiga qarab o'z maxsus idishiga tashlash kerakligi haqida turli o'yinlar va taqdimotlar orqali yanada chuqurroq bilim berildi. Biz boshlang'ich sinf o'quvchilariga o'qish darslarida, tabiat darslarida Hozir bizi tabiat darslarimiz tabiiy fan bo'lgan, aynan 1-2 sinflarimizniki. Mana shu darslarimizda biz bolalarimizni ekologik tarbiyasini ongini oshirishdi. Sinf soatlarimizda juda ko'p qiziqarli o'yinlar tashkil qilganmiz. Oddiy an'anaviy darsdan ko'ra biz non-an'anaviylikka ko'proq e'tibor beramiz. Hozirgi zamon talabi o'quvchilarni o'zini qiziqtirish, ularni erkin fikrlashga qo'yib, ularni ko'proq fikrlarini eshitishni talab qiladi. Ana shu maqsadda bugun maktabimizda Yashil Toshkent loyihasi doirasida, ya'ni chiqindilarni alohida-alohida saralash darsi o'tdik. O'quvchilarimizga bu darsimiz juda ham qiziqarli tuyuldi. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal degan naqlga iboraga amal qilgan holda bolalarimiz o'zlari ko'zlari bilan ko'rib juda ham hayron qolishdi. Ya'ni oddiygina chiqindi shunchalik tabiatga zarari kattaligini tushunib yetishdi. O'quvchilarda tabiatni e'zozlash, uning go'zalliklarini his etish kabi tushunchalarni yanada keng shakllantirishda dars jarayonlari davomida ularga ona tabiat haqidagi turli she'rlarni yod olish, rasmlar chizish, shuningdek, konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan moddalarni o'rganish ham katta yordam beradi. Bugun darsda chiqindilarni maxsus chiqindi qutilariga tashlashni o'rgandik. Suvlarni isrof qilmaslikni o'rgandik. Konstitutsiyamizni 55 moddasi yer osti boyliklari, suv, o'simlik va hayvonot dunyosi hamda boshqa tabiiy zaxiralar umummilliy boylikdir. Ularni oqilona foydalanish zarur va ular davlat muhofazasidadir deb belgilab qo'yilgan. Ona diyorimizning har bir qarich yeri oltinga teng. Uning go'zal tabiati, musaffo havosi, zilol suvi, o'simliklari yo daraxtlarni kelajak avlodga yetkazish ham yurtimiz yoshlarining ekologik savodxonligiga chambarchas bog'liq. Shunday ekan, bugun barchamiz eng avvalo flora va fauna olamiga mehr-muhabbatni o'z oilamizdan boshlaylik. Dunyo bo'ylab telekanalida efirda biz dasturi davom etadi azizlar. Fayziddin, shu o'rinda men sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Xo'sh. Xo'sh. Ayollarning eng sevimli narsasi. Ikkita misol keltiringchi. U yeydigan narsami yoki qandaydir foydalanadigan? Mayli, unisi ham, bunisi ham. Menda bir yeydigan narsaga ikkita taxmin bor. Biri Kapaloq. Ikkinchisi esa shokolad. Ikkalasi ham shey harfidan boshlanyapti, eng muhimi shunda. Juda ham chiroyli o'xshatish bo'ldi-ku, lekin bittasini to'g'ri topdingiz. Albatta, ya'ni hazil edi, hazil edi. Bu shirinlik. Xo'p, brend tarix sahifasida demak shirinlik haqida so'z boradi. Eng asosiysi dunyo miqyosidagi eng qimmat shirinlik haqida so'z boradi. Bu haqda xabarim yo'q ekan, meni qiziqtirib qo'ydingiz, tomosha qilamiz, a? Albatta, marhamat aytinglar. Shokolad barchaning eng sevimli shirinligi bo'lib, uni sevib iste'mol qiluvchilar son-sanog'i yo'q. Dunyo bo'ylab asosan Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarida yiliga 3 million tonnadan ortiq kakao loviyalari aynan shokolad tayyorlashda ishlatiladi. Shirinlikni iste'mol qilish faqatgina kayfiyatni ko'tarishni ta'minlamasdan, balki yurak va miya faoliyati uchun ham foydali hisoblanadi. Sutli, qora,
oq, yong'oqli, mevali, qo'yingki tabingizga xush yoquvchi istalgan turini tanlab yeyish imkoni mavjud. Lekin 1.5 million dollarlik shokoladni tatib ko'rish haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Ha, siz adashmadingiz. Biz aynan dunyodagi eng qimmat shirinlik haqida aytyapmiz. Ushbu shokolad asoschilari ayollarning eng nozik ikki jihatini bir qutiga joylamoqchi bo'lishdi. Ya'ni ular shirinliklar va zargarlik buyumlarini birlashtirib, takrorlanmas yangilikka qo'l urdilar. Bitta shokoladli sovg'a qutisida turli xil mazali shokoladlar bilan birga sapfir, zumrad yoki olmos bilan bezatilgan qimmatbaho taqinchoqlarga ega bo'lish mumkin. La Chocolate Box Simon Juvelir zargarlik kompaniyasi tomonidan oltin va olmosdan tayyorlangan. Hashamatli saroy yoki qimmat avtomobil narxidagi shirinliklar albatta o'z xaridorini topdi. Arab shayxlari va jahon yulduzlari bunday shirinliklarni bajonidil tatib ko'rish istagini bildirishgan. Yilda Portugaliyada o'tkazilgan shokolad yarmarkasida esa dunyodagi eng qimmat konfet taqdim qilindi. Reuters axborot agentligining ma'lum qilishicha, bu shirinlikning narxi 7728 evroni tashkil qiladi. Bu taxminan 9489 dollar deganidir. Mazkur qandolat mahsuloti portugaliyalik shokolad ustasi Daniel Gomes tomonidan tayyorlangan bo'lib, romb shaklidagi konfet shafran tolalari, oq trufel bo'laklari, Madagaskar vanili va oltin parchalaridan iborat. Ustesa iste'mol qilsa bo'ladigan 23 karatli oltin bilan qoplangan. Har bir shokolad qutisi 5500 dona Swarovski toshlari bilan bezatilgan. Barchani lol qoldirgan ushbu shokolad Guinnessning rekordlar kitobida dunyodagi eng qimmat shokolad nomi ostida qayd etilgan. Bilasin Fayzadan dekabr oyi kelganida kayfiyat ham o'z-o'zidan bayramona bo'lib boraveradi, to'g'rimi? To'g'ri. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, poytaxtimiz ko'chalarida ham archalar yasatilishi boshlandi va hamma yerda bayram shukuhi kezib yuribdi. Juda ham to'g'ri. Mana masalan 1 dekabrni o'zida mana shuni his qildik. Ko'chaga chiqsam, do'konlarda turli bezaklar va meni eng quvontiradigan narsa nima bilasizmi? Xo'sh. Oynalarga, derazalarga qorboboni rasmlarini chizish. Mana shuni bolaligimdan juda ham yaxshi ko'raman. Va men bu mavzuni bekorga ochmadim. Sababi hamkasbimiz Shodiya Xolmirzayeva ushbu mavzuda lavha ham tayyorlaganlar. Menimcha bu lavhani tomoshabinlarimiz e'tiboriga havola etsak, ularning ham kayfiyati bayramona bo'ladi. Men ham bolalikni bir eslayman. Tomosha qilamiz. Marhamat. Har yili 1-dekabr kelishi bilan yangi yil kirib keladigan kunni intizorlik bilan kutardim. Tabiiyki, hozir ham ushbu an'ana yo'qolmagan. Bayramni esa keyinroqqa qoldirishga aslo hojat yo'q, sababi poytaxtimizning ko'ngilochar maskanlaridan hisoblangan Toshkent City saylgohida bayram archasi allaqachon o'rnatilgan. Ushbu go'zallik ham yurtlarimizni, hamda poytaxtimiz mehmonlarini ko'ngillarini xushnud etmoqda. Shu kunlarda yurtimiz bo'ylab yangi yil bayramiga o'ziga xos tayyorgarlik boshlab yuborildi. Shahar va tuman markazlarida, saylgohlarda yangi yildan darak beruvchi archa o'rnatilayotgan bo'lsa, dehqon bozorlarida turli meva-sabzavotlarga to'la oziq-ovqat yarmarkalari tashkil etilmoqda. Hozirning o'zidayoq Toshkent City saylgohida yorqin yangi yil kayfiyatini his etishingiz va kechqurunlari bu yerga o'rnatilgan baland archaning go'zalligidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Saylgoh hududida o'rnatilgan archa mo'jizalar va sehrga to'la bayramning tobora yaqinlashib kelayotganini barchaga eslatib turadi. Bo'ylari shiftga yetgan ignabarkli ko'k archa zarru marjonlar taqib yasanishing o'zgacha. Shorinda meni bitta savol qiziqtirib qoldi. Nima uchun biz aynan yangi yil bayramining ko'rki sifatida archadan foydalanamiz? Sizlarga ham qiziqmi? Keling, mana shu savol javobini yurtdoshlarimizga murojaat qilgan holda bilishga harakat qilamiz.
Assalomu alaykum xolajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayram oldi kayfiyatlar qay darajada endi? Alo darajada. Alo darajada bo'lsa kelayotgan bayram bilan avvalambor tabriklab o'tamiz. Agar mumkin bo'lsa bitta savol bermoqchi edik. Marhamat, bemalol. Mana biz oilamizda har doim dekabr kelishi bilan archani bezatamiz, yangi yilni kutamiz, to'g'rimi? Nima uchun aynan mana shu archa daraxtini bezatamiz? Nima uchun aynan yangi yil ramzi sifatida o'sha archadan foydalanamiz, bilasizmi? Archa shunaqa ramziy ma'noni bildiradiki, archa uzoq umr, qishin yozin yasharib, yashnab turadi. Xalqimizga uzoq bog'ishlagan uchun ham men shunday deb o'ylayman. Qarang o'zingiz, mana shunday chiroyli ko'rinishini kimga ma'naviy oziqa bermaydi deysiz? Bu albatta yurtimizning farovonligidan, tinchligidan, osoyishtaligidan, shunday mustaqil O'zbekistonimizning kundan kun yashnayotganligidan dalolat beradi. Qarang, hozir mana shu nevaralarimni aylantirib chiqman, o'zimga qanchalik yaxshi tasavvurlar olyapmiz mana nevaralarimiz bilan, qizlarim bilan. Bu tasavvur, bu ma'naviy oziqani qaysi yurtda bor? Butun o'zbekistonlik yurtdoshlarimizni, aziz bolajonlarimizni, onajonlarimizni, barcha yurtdoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklayman. Ularga uzoq umr, sihat, salomatlik. Har doim yurtimiz tinch, osoyishta, osmon musaffo bo'lishini Allohdan tilab qolamiz. Allohga shukrki, shunday vatanda yashayotganimizdan judayam faxrlanamiz. Aytganingiz kelsin, mana shu bayram kayfiyati sizni hech qachon tark etmasin. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Avvalambor yaqinlashib kelayotgan bayram muborak bo'lsin. Hozir bitta savol bermoqchi edik-da sizga. Nima uchun aynan yangi yilni ko'rki sifatida biz archadan foydalanamiz, bilasizmi? Archa juda ham chiroyli daraxt hisoblanadi. Yangi yil ramzi hisoblanadi. Shuning uchun butun dunyoda archa o'zini ko'rkamligi bilan, yashilligi bilan va qishin yozin doim bir xillikda ushlab turadi. Shu sababli archa yangi yil timsoli bo'lib, hozirda barchaga quvonch olishmoqda. Bilmayman, quvonch va baxt uchun bilmayman. Siz uchun yangi kunni nishonlashayotgan. Rahmat kattakon. Archasi yangi yil bo'lmaydi. Yangi yilni ko'r hisoblanadi archa. Qishin yozin yashil bo'ladi. Shu archasi tasavvur qilib bo'lmaydi menimcha. Yangi yilni ko'rib turganingizdek ushbu savol yuzasidan berilgan javoblar turlicha. Agarda sizda ham biron bir javoblar bo'ladigan bo'lsa, belgilangan manzilimizga yuborishingiz mumkin. Bog' ma'muriyati tomonidan bayram kunlari saylgoh hududida 10 mingdan ortiq brendlar namoyish etilishi kutilmoqda. Natijada soha vakillari tashrif buyuruvchilarni o'z mahsulotlari bilan tanishtirishlari mumkin bo'ladi. Tashkilotchilarning hisob-kitoblariga ko'ra, shu kunlarda saylgohga milliondan ortiq mehmonlar kelishi kutilmoqda. Ko'rib turganimizdek barcha yurtdoshlarimizda bayram oldi kayfiyat a'lo darajada, yangi baxt, yangi omad hamda yangi muvaffaqiyatlar, quvonchlar olib keluvchi ushbu bayramni oila davrasida, yaqinlar qarshisida, ayniqsa bolajonlar bilan birgalikda kutib olish barchaga nasib aylasin deb qolamiz. Yangi yil shukuhi ila sozlangan kayfiyatingiz davomiy bo'lsin. Mana qadrli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z poyoniga yetib kelibdi va biz kelgusi dasturga qadar o'zingizni, yaqinlaringizni asrab avaylang deymiz. Va yangi hafta sizga omadli bo'lsin. Qolaversa, o'ylagan barcha ishlaringizni, rejalaringizni mana shu haftada amalga oshiring. Biz faqatgina sizlarga yaxshiliklarni tilab qolamiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr. Xayr azizlar.